Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, aka ukalar. Mana bugun 6 aprel sanasi bilan 7 aprel, adashib ketdim, uzr, 7 aprel sanasi bilan Qashqadaryo Qarshi Qo'rg'on bozoriga yetib keldik. Mana bugun sezon, bu yil mana shu hozir sezon, sezonga ekib qo'yildi tezroq. Mana pomidor ko'chati arzon joyini topib keldim sizlar uchun. Akamiz tanib qo'yinglar, kelaverasizlar akamiz olib Qo'rg'on bozoriga. Aka, qancha bo'lyapti? 20 ming so'm, aka. Ibrohim Bozorchi kanalidan kelsa, 20 ming so'm. Mani kanalimdan kelsa 20 ming so'm, ha? Bitta yashigi. Bitta yashigi 20 ming so'm. Mana nechta bo'ladi? 110 ta. 110 ta bo'ladi, aka ukalar. 20 ming so'm qilib qo'ydilar. Juda arzon, скидка narxi. Va aksiya deydiki, o'sha joyidan bu. Aka ukalar, kelaverasizlar. Volgograd mana pomidorlarimiz, baqlajon topiladi mana, baqlajon ko'chatda ham bor. Qancha bo'lyapti, aka, baqlajonlar? Baqlajonlar 20 ming so'm, aka. Sizni kanalingizdan kelsa, 20 ming so'm. 20 ming so'm qilib qo'yibdilar 50 mana. tadan ichida 40 ta, 50 ta joyishtirib. 50 ta, 40 ta shunday, ha, aralash. Bular qancha, aka? Bolgar ham xuddi shunday qilib beramiz sizni kanalingizdan. Ibrohim Bozorchi kanaliga kelsa, shunday. Bu ham 20 ming so'mdan, ha, aka, mana kelaverasizlar, akalar. Bu tugab qolibdi deyarli, ko'p sotib deyaptilar akamiz. Bemalol kelishlaringiz mumkin, aka ukalar. Telefon raqamini ayting. 99lik 99lik 018 018 0551. 0551 telefon raqami, telefon qilaverasizlar, aka uka. Aka ukalar, mana gul kerak bo'lsa, mana gullarni ko'chatlaridan ham bor, har xilidan bor mana. Qanchadan bo'lyapti? Yaxshimisiz? 1000 so'mdan qilib beramiz hammasini olib. Optimga mana Ibrohim Bozorchi kanalidan ko'rdik deb kelsa, Ko'rdik deb kelsa, 1000 so'mdan qilib beramiz. 1000 so'mdan qilib berar ekanlar, aka ukalar. Mana bo'risi ham 1000 so'm, mana rayhonlar ham 1000 so'mdan, mana bunaqa gullar ham 1000 so'mdan, donasi 1000 so'mdan, aka ukalar. Bemalol kelaverasizlar mana. Hammasidan bor, xullas bir biridan chiroyli bo'lib ochiladigan gullarimiz ham bor ekan mana bu. 1000 Sizni so'mdan. kanalingizdan kelsa, 1000 so'mdan qilib beramiz. 1000 so'mdan, ha, mana aksiya. Ko'rsatib o'tib ketasizlar. Nomlarini aytasiz, mana bular nima nomi? Salviya. Salviya, ha, bu. Bularchi Javhar. Nimadi? Javhar. Javhar. Qat qat gilam gul deydi. Gilam. Qat qati. Qat qati. Ha. Zo'r, chiroyli ochiladi. Quyoshga ochiladi, ha? Bu quyosh gul mana bu. Mana bu quyosh gul ekan, aka ukalar, mana buncha qilibdi. Quyosh gul mana bu. Bemalol kelishlaringiz mumkin, aka ukalar. 1000 so'mdan mana. 1000 so'm. Optimga 1000 so'mdan.